Dasturumuz davom etadi. Navoiy shahridagi fiziatriya va pulmonologiya shifoxonasida biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Jarayondan muxbirimiz xabar qiladi. Viloyat ayollarini reabilitatsiya va moslashtirish markazi, O'zbekiston xalq demokratik partiyasi, Navoiy shahar kengashi, viloyat ichki ishlar va adliya boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 19-maydagi zo'rlik ishlatishdan jabr ko'rgan xotin-qizlarni reabilitatsiya qilishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorning mazmun-mohiyati tibbiyot sohasi vakillariga targ'ib etildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish xotin-qizlarning huquqiy savodxonligini oshirish, himoya orderi kabi mavzularda yig'ilganlarga to'liq ma'lumot berishdi. Tadbirda asosiy maqsadimiz xotin-qizlarni zo'ravonlikdan asrash, tibbiyot sohasida ham oilada ijtimoiy qiyinchiliklarga duch kelayotgan ayollarimiz bor. Mana shu ayollarimizga bir motivatsiya berish sifatida hamda ko'nglini ko'tarish maqsadida amaliy yordam berish sifatida mana shu tadbirlar tashkil qildik. Davra suhbatida xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish, ularning muammolarini bartaraf etishda siyosiy partiyalarning hamkorligi bo'yicha olib borilayotgan ishlar ko'lami ham tahlil etildi. Bizning partiyamizning elektorati asosan ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlarni, umuman aholini qo'llab-quvvatlash hisoblanadi. Tazyiq va zo'ravonlikka uchraydigan ayol bu o'z-o'zidan ma'lumki ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamiga kiradi. Bizning partiyamiz ham shularni oldini olish, ularni haq-huquqlarini targ'ib qilish bo'yicha bir qancha loyiha va tadbirlar o'tkazib kelinyapti. Asosan davra suhbatlari, tadbirlarda o'sha xotin-qizlarimizni haq-huquqlarini ularga o'rgatish, qonunchilikda nima o'zgarishlar bo'lyapti, aynan xotin-qizlarimizga nima yengilliklar, nima imtiyozlar berilayotganligini hamkor tashkilotlar bilan birgalikda targ'ib qilyapmiz. Tazyiq va zo'ravonlikka uchraydigan xotin-qizlar bilan uchrashib, ular bilan dildan suhbatlashsak, ularning aksariyati o'z haq-huquqini bilmaydi, kimga murojaat qilishni bilmaydi, hatto o'sha himoya orderi nima ekanligini ham bilmaydi. Masalan, o'sha tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayol jarohat yetkazilsa, masalan himoya orderi berilsa, bu bankdan borib pul olib, o'sha pul evaziga shifoxonaga borib yotib, dori darmon olsam bo'ladim deydigan ayollarimiz ham bor. Biz asosan ana shunaqa xotin-qizlarimiz bilan ularni haq-huquqlarini o'rgatish, qonunchilikda nima imtiyozlar bor, nima yangiliklar bor bu borada, shularni targ'ib qilishga harakat qilyapmiz. Tadbirda tazyiq va zo'ravonlikni oldini olish borasida takliflar o'rtaga tashlandi. Davra suhbati yig'ilganlarni zo'ravonlikka qarshi kurashishga chorlagani bilan ahamiyatli bo'ldi.